Telegram bot kanalimizga juda ko'p savollar yog'ilib kelyapti. Namoz haqida, boshqa turli tushunchalar haqida ham tarqatishyapti. Undan tashqari butun dunyoda bo'layotgan koronavirus masalasi Koreyaga ham juda katta muammo bo'pti, juda ko'p odamlarga tarqayapti ekan. Koreya hukumatining iddaosicha Xitoydan ba'zi odamlar kelib metrolarda, har turli joylarda qasddan tarqatib yurganligini da'vo qilishyapti. Bu siyosiy qanaqadir o'yin degan masalada. Keyin Koreyada yurgan birodarlar menga telefon qilishdi, o'tdan savol berishyapti. Bir hadis aytdingiz, ya'ni vabo tarqagan joydan chiqmanglar, vabo tarqagan joyga kirmanglar degan ma'noda. Hozir ko'pchilik ketib yoryapti bu joydan. Biz nima qilaylik? O'sha hadisga ko'ra shu yerda qolaveraylikmi? Yo'q, biz ham chiqib ketsak bo'ladimi, deyapti. To'g'ri, bu aslida bu savolni ko'p odamlar berishligi ma'qul. O'sha karantin vaziyatini hosil qilish uchun bu hadisi sharif payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam taraflaridan aytilgan 1400 yil oldin vabo, ya'ni virusning tarqalib ketishini oldini olish uchun inson ancha o'qimishli bo'lish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qimaganlar hech kim inkor qilmaydi. Biror maktab, biror madrasa, biror ta'lim, ya'ni o'qish yozishga tegishli ta'lim olmaganlar, lekin ilm masalasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har qanday akademik, har qanday doktorlarni lol qoldira oladigan hodisalarni gapirib ketganlar. Demak, o'shanga ko'ra nima qilish kerak? O'zbekistonga kelayotgan musulmonlar o'zlarida shunaqa shubha ehtimoli bo'lsa, yashirincha yo'llar bilan kirib ketmasligi kerak. Kirib ma'lum bir anaqaga uchrash kerak, o'zini tekshirtirish kerak va Alloh asrasin, vaziyat shunga o'xshagan narsalar tasdiqlansa, unda uni davolanish kerak, ko'p odamlarga aralashmaslik kerak. O'sha masalaga amal qilishlik kerak. Ulamolar aytadi, masalan, hozirgi misol qilib aytaylik, Koreyadan kelyapsiz, hech kimga uchramasdan to'g'ri uyingizga borib, xalqqa qo'shilib ketmaslik kerak. Kelib mutasaddi shaxslarga uchrash kerak, aytish kerak va shunaqa joydan keldim men, meni tekshiringlar deyish kerak. Keyin shuni orqasidan o'zini yaxshi ya'ni emlagandan keyin, ya'ni uni virusdan xotirjam bo'lgandan keyin inshaalloh keyin xalqqa aralashsa bo'ladi. Mana shu tashvishni qilish har bir musulmonning zimmasidagi vojib. Chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning hadislari mana shunga dalolat qiladi. Yashirincha yo'llar bilan o'zida virus borligini bilib turib yoki ehtimolini bilib turib berkinib, yo boshqa joydan kelyapman qilib, misol uchun deyman-da, yoki chegarani yashirin tarzda buzib kirib, ichkarida odamlarga aralashish virusni tarqatish hisoblanadi. Bu gunoh. Musulmon odam bunaqa narsalarga jiddiyroq ahamiyat qaratish kerak. Ya Rabb al-'Imadi wa antashat ruhi